Bekzodjon, assalomu alaykum, do'stim. Ha, urayotibmiz mana hozir stoykasini kuyib. Mana u tomonlar. Mana ilinasiga mana ular mana. Mana shunaqa. Yo'q, firma emas, o'zimiz частный o'rtoq. O'sha Rossiyadan kelganimdan keyin nima qilib yuborganmiz. Mana shunaqa, nima bo'ladi. Mana do'st. Qoliplar yechamiz. Mashinani yangilab yuboribsizmi? Mashinalar yangi bo'pti, qulluq bo'lsin. Do'st. Shuni eslab turing, Bekzodjon. Telefonlashib turaylik. Tomski tinchmi axir? Yaxshimi? Ha, yaxshida do'stim. Shuni eslab turing, o'rtoq.